sochimning tolasidan ko'p ba'zan lol qolaman. Sabrimga ona, bariga jim qo'nib deya asta xo'p qadrimga yig'ladim. Qadrimga ona, baxtimni bog'lashdi o'z ipim bilan, yaxshilik qilishdi minnatlar bilan, ko'zimdagi qotgan yoshlarim bilan. Qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Bardoshim sanog'i dardlarimdan oz, to'ydim hammasidan, charchadim biroz. Faqat yig'lagani kuch qoldi xolos. Qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Yaxshilardan ko'pdir yomonlar soni, ojizing 40tacha bo'larkan joni. Hammasi ham yaxshi, eng yomoni. Qadrimga yig'ladim, qadrimga